Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun men o'tgan safar aytib o'tgan edim, pin kodsiz, pin kod kiritmasdan YouTube'ga pul yechib olish haqida video qilganim esizda, birinchi qismini chiqargan. Bugun uchun ikkinchi qismi. Men aytdim 3 marta jo'natishingiz kerak degandim. Albatta birinchi videoni ko'ring. Birinchi videoni ko'rib bo'lganingizdan so'ng ikkinchi qismini ko'rasiz. Birinchi videoda aytib o'tgandik, 3 oy ketma-ket 3 marta jo'natasiz degandim. Esizda bo'lsa, o'shandaqa ishni 3 marta jo'natganingizdan keyin pin kod qayta-qayta 3 marta jo'natganingizdan keyin ishonch hosil qiling 3 marta jo'natganingizga. 3 marta jo'natganingizdan keyin endi undan keyin nima qilamiz? Undan keyin endi Google AdSense'ga kiramiz, o'zini davomini o'rgataman. Tushunarli? Qarang, buning uchun siz birinchi navbatda o'zingizni YouTube kanaliga kirib olgan bo'lishingiz kerak. Mana YouTube kanal turibdi. Kirib olganingizdan keyin yangi sahifa ochasizda, mana qidiruv bo'limiga Google AdSense yozsangiz bo'ladi masalan. Birinchisiga kirasiz. Keyin mana aytdi, mana boyti degan knopka bor. Shu boyti degan knopkani bosasiz. I boyti degan knopkani bossangiz, Google AdSense'ga kiradi. Agar kirmasdan profil so'rasa, profil asqilib ketasiz-da. Mana Google AdSense'ga kirib oldik. Biz hisobimizda pullar bor. Endi mana qarang endi. Verify. Siz birinchi navbatda Google AdSense'da ingliz tilini qo'yib oling. Agar Google AdSense ingliz tilida bo'lmasa, men kanalimda Google AdSense ingliz tiliga tilni o'zgartirish, ingliz tili qilish degan videom bor. Shuni ko'rib ingliz tili qo'yib oling. Chunki adashib ketishingiz mumkin. Chunki bu bir marta jo'natsa bo'ladi, ikkinchi marta jo'natib bo'lmaydi aytib qo'yay. Qarang endi. Mana bu verify degan knopkani bossangiz, mana recent pinni ko'rsasiz, mana yozuv chiqadi. We can't reset your pin at this time. Ya'niki biz pin kodingizni qaytib jo'nata olmaymiz. Siz ya'ni 3 marta jo'natdingiz deyapti. Siz 3 marta jo'natib bo'ldingiz, endi sizga AdSense qaytib pin kod jo'natmaydi. Mana shu narsa yozuv chiqqunga qadar 3 marta jo'natishingiz kerak bo'ladi. Endi mana shu yozuv chiqdi. Endi nima qilamiz desa, endilikda mana 3 ta nuqtacha bor. 3 ta nuqtacha faqat e'tibor bering. Siz 3 marta pin kodni jo'natgan bo'lishingiz kerak. Birinchi videoni ko'rasiz albatta. Endi mana 3 ta nuqtacha bor. Uchta nuqtachani bosib help degan knopka bor. Help ya'ni Google AdSense ma'muriyatiga yordam so'rash xizmati bu. Helpni bosamiz. Endilikda ushbu oyna chiqadi. Bu yoqdan eng pastga tushasiz. Eng pastga tushasizda i mana bu yoqdan mana yozuv bor. Pin troubleshootermi shunaqa mana shu yozuv bor xolos. Mana shu yozuv ustiga bosasiz. Endi bu narsani bosganingizdan so'ng sizdan 3 ta savol so'raydi. Bu yerda aytyapti endi. Bu deyapti masalan, bu mani Gmailim. Shu Gmail AdSense uchun foydalanilganmi deyapti. Ya'ni shu YouTube kanaliga AdSense ochilganmi, shu YouTube kanaliga tegishlimi deyapti. Bunda ha deb javob beramiz. Davom etishni qilamiz keyin. Endi mana ikkinchi savol chiqyapti. Have you received your physical pin mail deyapti bu. Ikkinchi so'sa men pin kodni olmadim degan javobni belgilaymiz. Mana bu yerda yozuv chiqyapti. E'tibor bering. Hozir tarjima qilib ko'ramiz. Hisob raqami tekshirganda siz allaqachon 4 ta pin kodni talab qilganga o'xshaysiz. Bunday holatda bizning mutaxassislarimiz guruhi pin kodni tasdiqlash sizga yordam berishi mumkin. Iltimos ushbu aloqa shakli orqali biz bilan bog'laning deyapti. Mana qarang, men 4 marta pin kodni jo'natdim. 3 marta emas, 4 marta jo'natdim. Endi pin kod jo'natmaydi. Endi davom etamiz, qarang. Mana contact formga bosamiz. Mana endi mana shu hozir pasport seriallarini hamma danlilarni kiritamiz, xudo xolasa. Keyin bizga hech qanaqa pin kodi bo'lmaydi. Shunday tasdiqlashadi, xudo xolasa. Qarang, boshladik. Name debdi. Name degan joyga hozir shu kanalni AdSense'ni egasini ism familiyasi kiritiladi. Masalan, men hozir buni boshqa odamga to'g'irlab beraman, shuning uchun bunga ismini kiritaman. Qo'ldoshev o'zidek pasportdagidek bo'lsin ism va familiya, tushunarli. Pochtani kiritamiz mana Qo'ldoshev, ismini kiritaman. Qo'ldoshev mana Shohruh masalan. Mana Qo'ldoshev, masalan Elmurod deb kiritdim mana. Bitta ism ketdi. Ikkinchisida sizda nima desa bo'ladi? YouTube kanalingiz link turibdi hamda uchinchisiga your AdSense deyapti. Your AdSense published ID deyapti. Buni qayerdan olamiz? Buning uchun biz Google AdSense ga kirishimiz kerak bo'ladi. Boya Google AdSense kirish o'rgatdim, yana bir o'rgatay. Google qidiruv bo'limiga Google AdSense deb yozasiz, Google AdSense deb yozasiz hamda birinchi sirasiga bosasiz hamda boytini bosasiz, yana urishib qopti, buningga sig'ladi.
Boyutusiga bosasiz, mana Google AdSense ga kiradi ingliz tilida avtomatik mana. Google AdSense ga kirganimizdan keyin endi bu yoqdan account degan yozuvni bosamiz. Hamda shuni boshdan oxirigacha mana Published ID deganini kopya qilib olamiz. Published ID ni kopya qilamizda keyin mana shu yerga tashlaymiz. Tashladik. Endi pastda aytyapti, pasportingizni kiriting deyapti, qarang. Choose files qilamiz. Choose files qilib mana Qo'ldoshev 1 deganini kiritamiz. Yana choose files qilamizda Qo'ldoshev 2 deganini kiritamiz mana. Hamma ma'lumotlarni kiritib bo'ldik. Ism, masalan Qo'ldoshev, Qo'ldoshev masalan Elmurod ism kiritildi. YouTube kanali manzili kiritildi. Published ID ni kiritdik. Pasportimizni ikkalasini ham kiritdik. Endilikda submit knopkasini bosamiz. İyi, mana qarang, yozuv chiqdi. Your email has been sent. Sizning emailingiz jo'natildi. The from has been qo'llash-quvvatlash xizmatiga biz harakat qilamiz 24 soat ichida sizga javob berishga. Qolgani kelar, yaxshi. Chunki Google Translate'dan tarjima qila olaylik tez-tez. Agar sizning so'rovingiz o'z hisobiga tegishli bo'lsa va biz tomonidan harakat talab qilinsa, biz 24 soatgacha javob berishga harakat qilamiz. Biroq, siz olgan xabar hajmiga qarab javob berishimiz uchun 48 soat yoki undan ham ko'p vaqt ketishi mumkin. Sabr qilishingiz uchun tashakkur. Bu orada Google AdSense'ning rasmiy formiga tashrif buyurib, savolingizga javob topishingiz mumkin debdi. Xo'p, biz mana do'stlar pin kodni kiritmasdan kanalimizni tasdiqlashda o'zi jo'natdik. Şimdi bizde gmail'imizde xat kelgan bo'lishi kerak. Gmail'e kirib ko'ramiz. Gmail.com. Hozir gmail'ga bir xat pat kelgandir, mana. Gmail'imizga xat keldi. Nima deyapti bu? Hozir mana, hozir gmail'imizdagi xatni tarjima qilib ko'ramiz. Kod 19 sharoitida qo'llab-quvvatlash bo'yicha mutaxassis savol saqlash chorasi sifatida ba'zi qo'llab variantlar ishlamasligi yoki cheklanishi mumkin. Biz sabab bo'lishi mumkin bo'lgan noqulaylik so'raymiz. Biz sabr qilishingizni so'raymiz. Salom. Assin qo'llab-quvvatlash jamoasi bilan bog'langanligingiz uchun tashakkur. Mutaxassis sizning muammongizni tekshiradi va imkon qadar tezroq javob beradi. Bizning jamoamiz 2 ish kuni ichida dushanbadan jumagacha javob berishga harakat qiladi. Ba'zida bu odatdagidan biroz band bo'lamiz. Agar siz darhol eshitmasangiz, muammolaringiz haqida boshqa elektron pochta manzili yuborishingiz Amin bo'ling debdi. Sizning ishingiz tugagach biz mijozlarga xizmat ko'rsatish bo'yicha fikr mulohazalar bildirish uchun so'rovnoma o'tkazishimiz mumkin. Xullas, bu yo'q kerak emas gaplar. Qisqasi do'stlar, mana hech qanaqa pin kod kiritganim yo'q, ko'rib turibsizmi? Hech qanaqa pin kod kiritganim yo'q. Do'stlar, menga o'zi juda ham tez 1 minutga bo'lmasa men kanalni tasdiqlayman. Tasavvur qilyapsizmi? 1 minutga bormasdan mana Google AdSense ni tasdiqlab bo'lishdi. Hech qanaqa kod kiritmasdan. Mana hozir qarang, Gmail'ga kirsam, hozir birga tarjima qilib beray shuni. Gmail.com. Mana Gmail'imga kiradigan bo'lsa, mana ko'rib turibsiz, qarang, mana. Mana bu yerda yozib qo'yibdi. Hozir mana tarjima qilib ko'ramiz. Bizning translate'imiz qanday edi? Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatni yuborganingiz uchun tashakkur. Sizga shuni ma'lum qilishdan xursandmanki, bu assess manzilingiz tekshirish talabiga javob beradi debdi. Endi qarang. Endi mana bu yoqda, endi tarjima qilib ko'ramiz. E'tibor bering. Siz hali ham hisobingiz so'rovini ushlab turish to'g'risida bildirishnomani ko'rishingiz mumkin. Sizning pin kodingiz tasdiqlanganiga ishonch hosil qiling. 24-48 soat ichida bildirishnoma yo'qoladi debdi. Mana qarang, bildirishnoma yo'qolar ekan. Davomini tarjima qilsak, manzilni tasdiqlaganingizdan so'ng pul to'lash uchun quyidagi qo'shimcha qadamlarga hozir qiling. Uje bizda pin kod shart emas, kanalimiz xudo xohlasa to'g'ri tasdiqlandi. Mana AdSense ga kirib ko'ramiz hozir. 1 minut. AdSense. Qanday yozishni esdan chiqib qoldi rostini aytsam. Mana botni bosamiz. Hozir mana AdSense ga kiradi. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, mana men xursand bo'lib ketyapman. O'sha qarang, mana pin kod kiritish joyi yo'q, bo'ldi, bizning kanalimiz, xudo xohlasa bo'ldi. Hamma narsa tayyor.
Ha bu tepadagi yozuv endi u shart emas o'zi. Actionni bosaychi. Bo'ldi, mana o'zi pulni yetsak bo'ladi. Mana do'stlar ko'rib turibsiz, mana pin kod kiritish bo'limi yo'qoldi bizning kanalimiz. Tasdiqlandi, pin kod kiritganim yo'q. Mana men birinchi kanalimda ham xuddi shunaqa pul deyishganman. İkinci kanalım diye bana pin kod kırıtmasından tasdikladı. Yine de kuda kalası ertege banka boraman. Bitti vize kartı açıp hamasını pulu otkızamız. Bu bana pin kod kırıtmasından pulu yetiştirip nomlangan ikinci videomuzdu dostlar. Kor üçüncü videonu çıkaramam. Banka borup kanday namadı kerek, kanaka hujjatlar kerek hamasını kursatı beraman. Pin kod kırıtmasından pulu yetiştirip nomlangan videomuzda bana ikinci kısmı tügadı. Biz hiç kanaka video namadı olad pin kod kırıtkanımız yok. Lekin kanalımız tasdiqlandi mana. Dostlar, mana ko'rib turibsiz, kanalimizning pin kodini tasdiqladi. Endi bizda Amerikadan qanaqadir kodlar, nimalardir kelish shart emas. Endi shunchaki bankga boramiz, Visa karta ochamiz va Google'dan AdSense'dan pul yechib olamiz do'stlar. Xo'p, endi qanday yechib olamiz pulni desak, biz uje tasdiqlab bo'ldik, pin kod shart emas bizga. Endi pulni yechish uchun men bitta video qilganman do'stlar, shu YouTube'dan pul yechish bo'yicha deb. Shuni 3-chi qismi, ya'niki pin kod kiritmasdan pul yetish deb nomlangan 3-chi videomiz. Agar YouTube'da bo'lsangiz, mana ekranda o'ng tarafda turibdi. Ekranda shuning ustiga bosib ko'ring yoki bo'lmasa videoni kommentida bankni ma'lumotlarini to'ldirish, qanday viza ochish hammasini to'liq ko'rsatib berganman. Do'stlar, birgalikda to'liq pul yechamiz, xudo xolasa. Videoning tagidagi linkni bosib yoki tepadagi linkka bosib kiring.